BYD Champion gibrid avtomobilining eng full pozitsiyasi. Hop, 2023-yilda ishlab chiqarilgan mashinaning kraskasi top-toza ekan. Hech qayerda kraska bo'lmagan ekan. Faqat mana shu oldi bamper tegidan bardurga tegan ekan. Unaqa strashniy udar bo'lmagan. Bamper mamtida yorilib qolgan joyi bor. Farasi ozgina treshina bo'lib, mana amortizatsiya hisobiga parlanyapti. Mamtdan kichkina treshinachi bor. Lekin hech qanaqa udar kraska bo'lgan joyi yo'q. Firmenniy diskalarda balon holati yaxshi, laboylari butun, NFC 365 kulchavой, paroglar, slipoj zonalar hammasi bor. Salon holatlari tinib turibdi. Eng fulli mana Ruskiy Tex ofitsial katta displey, 33 ming yurgan mashina. Hamma yo'q tinag'igan, boshqa ish yo'q. Airbag o'shani pastni nijniy udar uchun otgan, alishtirib qo'ygan ekanlar, bittasini alishtirmagan ekanlar faqat. Xullas kraskasi toza mashina, 33 ming yurgan, gibridni eng fulli. Tekshirib ko'rib ovrasizlar. Bu mashinani olib maza qilib haydashingiz uchun 24300 ga berib yuboramiz, ulgurib qolinglar. Bosib yuboringlar.